Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum azizlerim. Sizler bilen yana bir didarını nasip etken Allah'ımge hamdu sanalar bulsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge salamu durutlar bulsun. Azizler, icadi grubumuz suratki ogen bugünkü novellamızını itibarınızge havalı kılıçtan avval farzand ve uning oiladagi o'rni vaqti kelsa oilani saqlab qoluvchi shirin ne'matligi haqida fikrlashsak. Farzand eng oliy Allohning ne'mati. Farzand oilani mustahkamlovchi rishta. Er-xotinni bir-biriga yanada yaqinlashtiruvchi ulug' bir ne'mat. Bolali uy bozor, bolasiz uy mozor deb bekorga aytmagan ota-bobolarimiz. U nur gul kabi xonadonimizga kirib, uni nurlarga to'ldiradi. Qur'oni Karimda ham farzandga alohida to'xtalib o'tilgan. Ba'zilaringizga qiz, ba'zilaringizga o'g'il, boshqalaringizga qiz va o'g'il aralash. Ba'zilaringizni esa befarzand qilib yaratdim deyilgan. Bugungi qahramonlarimiz ham farzand borasida katta sinovlarga duch kelishdi. Qani ular bu sinovli yo'lda qanday yechim topishar ekan? Ijodiy guruhimiz suratga olgan bu galgi novella shu haqda. Keling, novellani tomosha qilaylik. Keyin yana fikrlashamiz. Marhamat. Sizda hozircha hech qanday yangilik yo'q. Bilasizmi, farzand ko'rish borasida sizda hech qanday muammo yo'q. Hatto eringizda ham muammo yo'q. Ochig'ini aytsam, balki boshqa turmush qursalaring, balki farzandli bo'larsizlar. Tibbiyotda ba'zan shunaqasi ham bo'lib turadi. Ya'ni juftlik bir-biriga mos kelmaydi. Bu yog'ini o'zingiz hal qilarsiz. Har doimgidek yana yangilik yo'q. Endi bu gaplarni erimga qanday qilib aytaman? Bechora eri. Farzand dardida qanchalar qiynalib yurganini ko'rib turibman-ku. Uning ustiga o'zim ham farzand orzusida yashayapman. Qachon bizga ham farzand ko'rish nasib qilarkan? Men ham ona bo'larmikanman? Afsus. Orzularim armon bo'lmasa edi. Shunday qilib, bolam to'yga aytgani keldim. Singlingni to'yini, Fotiha to'yini katta qilib o'tkazamiz. Ana undan keyin ukangni to'yini ham ulab olamiz. Endi o'zing bilasan. Ukang bir ish pishi boshini ushlagani yo'q. Ha bola chaqali bo'lgandan keyin qiynalib qolmasa bo'ldi-da. Ilohim singlim baxtli bo'lsin. Iloh. Oyi, nima yordam kerak bo'lsa tortinmay ayting. Xijolat qilib yurmang, xo'p? Oyi. Ha aka bo'lib sen boshlaysan-da, sen turasan-da uni yonida. Ha sendan boshqa kim bor? Aka har doim to'yi boshida yonida bo'ladi. Onajon, xavotir olmang. Nima kerak bo'lsa ayting. Men kelinizg bilan xizmatda bo'lamiz. Nima? Kelinga nima bor? Voy, oyjon, nega unaqa deysiz? O'zim sizni xizmatingizda bo'laman. Ishdan ruxsat so'rayman o'sha kuni. Keyin mehmonlaringizni o'zim chiroyli qilib kutib olaman. Kelin, siz ovora bo'lib o'tirmang. Bormasangiz ham mayli. Xo'pmi? Nimaga? Mayli, mayli. Boring, mayli.
ko'yningiz qolmasin, mayli boring. Lekin oshxonadan chiqmaysiz. Aytib qo'yay, sarpo suruqqa qo'lingizni ham tegiza ko'rmaysiz. Tushundingizmi? Gaplarim quloqingizda bo'lsin. Endi kelin, meni to'g'ri tushunasiz-da. Shunaqa irim-sirimlari bor-da. To'g'ri tushuning. To'y bo'layotgan joyda bola tug'magan ayol aralashsa yaxshi bo'lmaydi. Xosiyati yaxshi emas-da. To'g'ri tushuning. Nima? Ha? Menga hayron bo'lib qarab turibsiz. Tovba qildim. Ha, bitta bolani eplab tug'olmadingiz-ku. Mana o'g'lim bechora qanchadan beri kutadi. Hammani yoshi 30 dan oshib 40 ga qarab ketyapti. Yana qancha kutish kerak? Siz yuribsiz xom xayol bilan, xayol surib. Oyjon. Nima oyjon? A? Nima oyjon? Ha, tug'magani tug'magan deydi-da. Bu gapni hozir mendan eshitib turibsizmi? Ertaga to'yga borganingizdan keyin boshqa begonalardan eshitasiz. Har xil dashnomlarni eshitasiz. Tushundingizmi? Shuning uchun aytib qo'yibman. Oyi, shu gaplar nima keragi bordi? Ay, bolam ey, bolam ey. Seni o'ylayapman, seni. Ajrash. Ajrash. Nima qilasan shu tug'mas xotinni? Boshingga urasanmi? Nima? Senga bir narsani qoyillatib qo'yibdimi? Yo bola tug'ib qoyillatibdimi? Xotinim sog'lom. U tug'adi. Sen ham sog'lomsan. Ye? Men eshitdim. Hamma doktorlarning gapini hammasini eshitdim. Sizlar boshqa-boshqa turmush qurishingizlar kerak ekan. Shundaymi? Undan ko'ra ertaroq bolali bo'lish harakatini qiling. Yoshing o'tib, boshing yostiqqa tekkanda afsuscha kiyib o'tirmagin deyman. Men seni o'ylayapman, jon bolam, seni. Axir 10 yil birga yashadik. Qanaqa bajarasan-o, uyi? Sizlarni nima bog'lab turibdi, a? Nima bog'lab turibdi? Bola-pola bo'lmasa, ana odamlar 4 tala, 5 tala bolasi bo'lsa ham ajrashib ketyapti. A, seniki bo'lsa yo'q-u, ajrash issig'ida. Vaqtida ajrash. Uni hurmat qilaman. U ham meni hurmat qiladi. Ey, o'rgildim, hurmatingdan. Hurmatimish. Bunda bir bola tug'ib bersa ham mayli edi. Hurmat qilsang arzirdi. Ha, bola bo'lmasa nima keragi bor bunaqa hurmatda, a? Nima keragi bor? Bo'pti, men ketdim. Menga taksi chaqirib ber. Oyi, o'tiring. Vaqtim yo'q. Qani, ilohomin, shu xonadonda ham to'ylar bo'lsin. Ilohim, chaqaloqlarni ovozi eshitilsin. Yaxshi niyatlar qilyapman. Amin. Allohu akbar. Bo'laqa, taksi chaqir. Hozir. Qizim, qaynanang shunaqa degan bo'lsa, rostdan ham ajrash. Axir ertami, kechmi, qaynanang o'g'lini baribir boshqasiga uylantiradi. Seni olib o'tirishmaydi. Yoshing o'tib qolsa, keyin farzand ham ko'ra olmaysan. Shuning uchun vaqtida etagingni yig'ib, uydan ket. Ajabmas, ikkinchi turmushingdan etaging to'la farzand bo'lsa, a? Nimalar deyapsiz, oyi? Qanaqa ajrashish? Biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Ajrasha olmayman. Bunaqada sho'ppayib o'tiraverasan. Qariganingda kim suyanchiq bo'ladi senga? Mana qara. Singillaringni 3tadan, 4tadan bolasi bor. Ularni ko'rib ich-ichingdan ezilasan-ku, to'g'rimi? Shuning uchun farzand kerak, qizim. Nahotki senga shunaqa farzandlar kerak emas. Kerak. Kerak, oyi, kerak. Men ham xohlayman ona bo'lishni. Lekin ikkinchi turmushdan emas. Boshqasidan emas. Mayli. O'tiraver bo'lmasa o'sha uyingda. Ertami, kechmi? Ering haydab solganda meni oldimga ko'z yosh qilib kelib o'tirmagin, tushundingmi? Onajon. Meni qiynamang. Shundoq ham ezilib ketdim. Bilganingni qil. Tushundingmi? Bilganingni qil.
Qaniydi. Qaniydi bolalarim ko'p bo'lsa-yu. Ularga o'yinchoqlar olib bersam. Qaniydi. Bolalarim ko'p bo'lsa-yu, ularga chiroyli-chiroyli kiyim-kechaklar olib bersam. Men ham bolali bo'lishni xohlayman. Juda ham xohlayman. Ammo nima qilay? Akrom akamni juda ham yaxshi ko'raman. Ularsiz hayotim nursiz, befoyda ko'rinadi. Ularni tashlab keta olmayman. Chunki biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Nahotki bizni quvontiradigan xabar bo'lmasa. Axir 10 yil kutdiga. Shuncha kutganimizga yarasha bironta xushxabar bo'lmadi. Nahotki endi bu dunyodan bolasiz o'tsam. Yo'q. Men ham bolalarim ko'p bo'lishini istayman. Allalar. Ertaklar aytishni. Ularni bag'rimga bosib o'ynatishni istayman. Bolamga o'yinchoq sovg'a qilgim keldi. Mayli meni farzandim bo'lmasa ham. Mayli. Yaxshi niyatlar bilan baribir o'yinchoq sotib olaveraman. Mana ko'rdingmi? Ukayni bir etak bolalari bor. Shirinligini ko'rdingmi? O'zing ham maza qilib erkalatyapsan. Chunki sen ham bolalarni juda yaxshi ko'rasan, bilaman. Oya. Shu ukamni bolalaridan bittasini menga bersa degandim. Bilasiz, o'zim bolalarimni yaxshi ko'raman. O'zim katta qilardim. Ahmoqsan, a? Jinnimisan sen? Ha, ukayni bolasini boqqandan ko'ra boshqasiga uylan, o'z bolang bo'ladi-ku, chom bolam. Ukam bolasini olsam nima qipti? Axir o'z bolamdek yaxshi ko'raman-ku, oyi. Nega tushunmaysan? Nimaga tushunmaysan? Birinchidan, kelin bolasini sizlarga bermaydi. Ikkinchidan, men ham qarshiman. Chunki sen o'zing ham bolali bo'la olasan. Ha, doktor aytdi-ku, axir boshqasiga uylansin dedi-ku. Bir safargina jon bolam, bir safargina doktor aytganini qilgin. Assalomu alaykum. Qachon sizga aql kiradi, kelin? Axir odamni ham aytganini qilingda. Nega keting desa ketmaysiz? Bezrayib o'g'limni umrini xazon qilib o'tiribsiz. Oyi. U hech qayerga ketmaydi. Men xotinim bilan ajrashmayman. O'zi senda orzu havas degan narsa bormi? Ha. Bor. Qara ya, borimish. Bilganingni qil, bo'lmasa bilganingni qil. Xudoyim. Faqat o'zim emas. Xotinimni ham baxtini bog'layapman. Axir u ham boshqaga turmushga chiqsa, etagi to'la mola bo'ladi-ku. Nima uchun uni ushlab o'tirishim kerak? U ham bolali bo'lishni istaydi. Ehtimol onamning gaplarida jon bordir. Xotinimni yaxshi ko'raman, lekin uni qo'yib yuborishni, undan ajralishni tasavvur ham qila olmayman. Nima qilay?
Xotirom aka. Bugun siz yaxshi ko'rgan dolmani tayyorlaganman. Hozir suzaman. Chiqing. Bechora. Hamon menga mehribon. Atrofimda girdi kapalak. Men bo'lsam uni baxtini bog'layapman-ku. Akrom aka? Ha. Sizda gapim bor edi. Eshitaman. Bolalar uyidan bola asrab olsak degandim. Bo'lmaydi. Nimaga? Onam ko'rmaydilar. Buni nimasi yomon? Sinora, sen ham meni ham farzand ko'ra olamiz. Qo'shib gaplarni boshim og'riyapti. Bosh og'rig'i dori beraymi? Kerak emas. Ovqat suzingmi, ovqat yeysizmi? İşte ham bo'lmayapti. Shu ovqatlarni idishga solib ber. Onamlarni ko'rgani boraman. Bu seni kim mi? Rahmat hala. Kızlarım için çıraylı. Atın nama seni? Saliha Banu. Saliha Banu mu? Ziyan kızız var mı? Yok. Oğuliz var mı? Boliz yok ki yıklamaz mı? Yıklamayın. Benim anam uzak kıt geldi. Dedem şirak kıt geldi. Menge kız bolasan mı? Yok hala, ben ayım kıtamam. Öyle uzak kıt geldi, yakında kirlediler. Siz hafı bu mi? Zam kıtsız bolalarız kirledi. Fakat ben yokşap kıtayım hap. Sonra. Aleyküm selam. Sonra. Nega ezilib o'tirishingni ko'rish menga ham og'ir. Lekin ne iloç? Bugün... Senim ve... Bolalarını bahçede olgan. Çünkü... Menge kara. Ki yaxşısı... Ajrasha qolaylik. Bunu mu degeniz? Axir shuncha yil umid bilan kutdik-ku. Sabr qildik. Yana ozgina kutaylik. Balki mo'jiza bo'lib bizga ham farzand berib qolar. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bugun doktorga borgandim. Yana o'sha eski gap. Yulduzingiz yulduzingizga to'g'ri kelmaydi. Ajrashinglar deyapti.
siz ham meni qiynalib ketdingiz. Men seni izlayotganingga chidolmayapman. Nech kundan beri shu ahvoldasan? Seni mu bolalarini kun bo'yi o'ynatsam ham to'ymayman. Yonidagi qiz kim? Ishxonasidagi hamkasbimi? Lekin juda ham chiroyli ayol ekanmi? Nahotki Akrom aka menga xiyonat qilayotgan bo'lsa. Yo'g'-ey, nimalar deyapman o'zi? Akrom aka menga hech qachon xiyonat qilmaydilar-ku. Axir biz bir-birimizni sevib turmush qurganmiz. Husnora, eringni bunchalar rashk qilmasang, axir uni ham baxtli bo'lishga haqqi bor-ku. Kim bilan yozishmas? Kim bilan yozishmas? Ha. Ishxonadagilar bilan. Shunchaki tanishlarim. Shunaqa deng. Avvallari bunaqa odatingiz yo'q edi. Endi esa bor. Odamga nima bo'lgan? Nimaga bunchalik o'zgaryapti? Nahotki erim boshqasini. Yo'q. Bo'ldi, kelishdik. Ha, bugun sizni kechqurun o'sha restoranda kutaman. Sizga ajoyib sovg'am bor. Borganda ko'rasiz. Ha, Manzurni Telegramdan yuborib qo'yman. Xo'p. Bo'ldi, kelishdik. Xo'p. Ovqating tayyormi? Ha, hozir. Men hozir. Telefonimga nimaga tegyapsan? Kim bilan uchrashmoqchisiz? Kimga sovg'a oldingiz? Senga nima? Men ishlarimga aralashma, tushundingmi? Akrom aka, siz ham men ham yosh bola emasmiz. Keling bir-birimizni aldamasdan to'g'risini gaplashaylik. Agar birontasini topgan bo'lsangiz, menga ochig'ini aytishingiz mumkin. Menga qara. Men ishlarimga aralashma. Topamanmi, yo'qmi, senga nima? Gapirish ohangingiz o'zgargan. O'zingizam. Ilgari bunaqa emasdingiz. Menga bo'lgan munosabatingiz ochig'i hazm qila olmayapman.
Nima bo'lganini tushunolmayapman. Nimaga bunday bo'lyapti? Menga qara. Mingir singirlaring jonimga tegdi. Men ishga borishim kerak. Xayr. Akrom aka. Bu nimasi? Nimaga orqamdan keldik? Menga xiyonat qilyapsizmi? Shumi menga bo'lgan sevgingiz? Ha, shu. O'zing tug'olmaganiga yarasha, ichim o'tir. Meni baxtimga g'ov bo'lma. Men shu ayolni nikohimga oldim, uylandim. Endi tushunarlimi? Niyatingiz shumidi? Aytsangiz bo'lardi. Yo'lingizga g'ov bo'lmasdim. Mayli. Baxtli bo'linglar. Bu ish bekor qildingiz. Bu tomosha nima keragi bor edi? Kerak. Axir, xotiningizni aldayapsiz. Meni erim, oilam bor. O'zi mana shu iltimos sizga ko'nmasam bo'larkan. Xotiningiz oldida vijdonim qiynalyapti. Shahlo. Sizdan iltimos. Shu gap shu yerda qolsin. Ishxonada bo'lar bo'lmas gaplar bo'lmasin, xo'p. Bu yoqdan xavotir olmang. Lekin nimaga bunaqa ish qildingiz? Ayolingizni qo'yni chimparchim bo'ldi-ku. Menga shu narsa kerak edi. Akrom aka, meni kechiring. Sizni baxtli qila olmadim. Lekin siz baxtli bo'lishga loyiqsiz. Umrimni oxirigacha sizni baxtingizni so'rayman. Ilohim, bag'ringiz bolaga to'lsin. Uyingizdan quvonch arimasin. Bizni yo'llarimiz boshqa-boshqa ekan. Nailoj, meni kechiring. Alvato. Bo'ldi endi qizim. Hadi bir yig'lavermagin. Mana ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Hali seni ham qo'yning bolaga to'ladi. Ah qizim. Hali yoshsan. Chiroylisan. Albatta baxtli bo'lasan, bola. Oyi. Menga boshqasi kerak emas. Boshqasiga turmushga chiqishni xohlamayman. Lekin nima bo'lganda ham Akrom akamga baxt tilayman. Toba, hayronman. Nima bo'ldi kuyovimga? Tuppa tuzuk edi. Seni boshida ko'tarardi. Nima bo'ldi ekan? Birdan o'zgarib qoldi. Erim bolali bo'lgisi kelardi. Uni tushunish kerak. Axir u ham ota bo'lishga haqli-ku. Ukasini bolalarini ko'rsa, ich-ichidan ezilardi. Jiyanlarini o'ynatib, havas qilib o'tirardi. Bularni hammasini bilmaydi deb o'ylaysan. Hammasini sezardi. Mayli. U ham baxtli bo'lsin. O'zi senga qachon edi aytganim? Bo'ldi.
Bunu oxiri voy deb nech marta aytdim senga. Baxtingni boshqa bilan sinab ko'r dedim. Gapimga quloq solmading. Mana oqibati. Erim bilan ajrashgan taqdirimda ham boshqasiga turmushga chiqmayman. Meni boshqa turmush qilish niyatim yo'q. Nimaga unaqa deysan, qizi? Hali yozsan. Baxting albatta ochiladi. Oyi, bundan buyog'iga umrimni oxirigacha o'zimni bolalarga bag'ishlamoqchiman. Maktabga mi? Bog'chaga mi? Ishga kiraman. Bolalar bilan ishlasam balki ozgina bo'lsa ham dardim yengil bo'lar. Voy qizim. Chalg'irman. Voy. Ay qizim, senga nima bo'ldi? Yaxshimisan? Voy, men senga nech marta aytgan mana? Sen bir doktorga ko'ringin. Oshqozoningda qanaqangidir kasalliging bor shekilli. Ay qizim, o'tib ketadi hozir. O'tib ketadi. Voy, o'tib ketadi, o'tib ketadi deb har safar shunaqa qilasan. Hay qizim. Hay, nima bo'ldi senga? To'xta. Nahotki. Nahotki men ham ona bo'lsam. İşongim kelmayapti. Quloqlarimga ishonmayman. Nahotki orzularim ushaladigan bo'ldi. Behisob shukrlar bo'lsin. Endi men ham ona bo'laman. Bu xabarni Akrom akamga aytishim kerak. Hoziroq. Axir bu xabarni ular ozmuncha kutdilarmi? 10 yil kutdik-ku. 10 yil. Bu ozmuncha fursatmi axir? Aytaman. Aytaman. Yo'q. Yo'q, ularga qanday aytaman? Axir ular boshqa ayolni nikohiga olgan-ku. U ayol ham homilador bo'lsa-chi? Yo'q. Yaxshisi bu sevinchim, bu quvonchim o'zimda qolsin. Onam, onajonim ham quvonsalar kerak. Onamga aytaman. Qizim, har holda eringga aytsang yaxshi bo'lardi. Oy kuning yaqin. Ayta qo'ygin endi. Yo'q, ayam. Ular allaqachon boshqa oila qurganlar. Boshqa ayolga uylanganliklarini bilib turib, qanaqa qilib hayotlarini o'tsaman oya? Farzand ko'rishni orzu qilardim. Menga shu orzuim ushalayotganini o'zi yetadi oya. Voy qizim, shunchalik ham eringni yaxshi ko'rasanmi? Axir u ering-ku, bilib qo'ygani yaxshida baribir. Ha, nima qilibdi uylangan bo'lsa? Ha, ota bo'layotganini bilsin. Endi baxtini topganda men oraga tushaman. Menga ular baxtli bo'lsalar bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Mana endi farzandim bo'ladi. Men yolg'iz emasman. Axir bu kunlarni ozmuncha kutdim moya. Mayli qizim. O'zing bilasan. Keyin afsuslanib yurmasang bo'ldi. Afsuslanmayman. Muhimi bolam sog' omon tug'ilsa bo'ldi. Qolgani muhim emas. Mahallaku. Qo'ni qo'shnilarga nima deymiz endi? Menga gap so'zlarini umuman ahamiyati yo'q. Muhimi men farzand ko'ryapman. Farzandimni bitta kulgusiga dunyolarni alishmayman oyi. Ay qizim, esan omon bag'ringga bosib olgin. Sinora, yaxshimisan?
Aleyküm selam. Otursam Aylin. Siz yakışmışsınız. Siz ne yana koramandıp oylama geldi. Ancadan beri seni kuzatamam. Seni bu halatla korup cüdeyen kursam oldu. Rahmat. Özizciğim. Bakli misiniz? Hayat iz yakışı mı? Hamladarlı giyini korup cüdeyen kursam oldu. Ben hayat. Benim arzularım aman görüştüm. Bu kullarını cüdeyem arzu kıp kutken. Seni bakli halde uçuratıp cüdeyem kursam oldu. Sizde çi? Yengilik var mı? Heh, bu kadar. En muhimi sen bakli ekensin. Ha, turmuş ortağın seni hapakma yaptı mı? Haması yakşı. Acırmışları kalb oldu. Şimdi ortamızda iş neresi kalmadı. Senge bakliyim. Ben ketişim kere Akram Ake. Mayla. Kanaka ikinci turmuş. Ahır. Karnımdaki bola sizni farzandingiz ku Akram Aka. Nahot ki men. Men sizge xiyonat kılsam. Demek siz. Meni turmuşga çıkkan deb eshitgansiz. Ama unday emas Akram Aka. Unday emas. Qornimdagi bola sizniki. Lekin buni sizga ayta olmadim. Shiringina turmushingizni buzmay dedim-da. Mayli. Baxtli bo'ling Akram Aka. Baxtli bo'ling. Oye, nima bo'ldi? Charchab qoldingizmi? Ha? Qiynalib qoldingizmi? Aytuvdim-ku, bozorga bormang deb, nima zarilidi sizga? Qanaqa qilib aytsam ekan? Qanaqa qilib tushuntirsam ekan senga? Voy, charchaganim yo'q. Tinchlikmi? Voy, ana, qudamni ko'rdim. Xo'p. Voy, bilasanmi nima dedi? Voy, shunaqa dardlashdi. Shunaqa gapirdi. Nimani dardlashdi? Oye, tushuntirib gapiring, tushunmayapman. Eringchi, hech qanaqa ayolga uylanmagan ekan. Qudam aytdi. Sen ketganingdan keyin ering juda ham g'amga botib ketibdi. U axir nimaga men ko'rgandim-ku. Birga ering seni turmushga chiqib ketishing uchun baxtli bo'lishing uchun ataylab shu ishlarni qilgan ekan. Demak, mendan shuning uchun ikkinchi turmushing yaxshimi deb so'ragan ekanlar-da, ha? Endi o'zingni uyinga qaytadigan vaqt bo'ldi, qizim. Ishongim kelmayapti. Sizgandim. Shuncha payt o'tib, baribir birga bo'lishimizni sezgandim. 8 oy bo'ldi. Shu vaqt ichida menga qanchalik kerakligingizni, sizsiz yashay olmasligimni necha marta tushunganimni bilsangiz. Yo'q. Yanglishding. 8 oy emas. 8 oy yo'q, 15 kun. Hisobga ustasiz. Chunki seni sendan-da ko'p sevaman-da.
kechir. Mana azizlar, sabrning tagi sariq oltin deb bekorga aytishmagan. Mana sabr ulug' ne'mat bilan Alloh siyladi. Bu juftlikning ozgina shashqaloqligi sal qolsa baxtsizlikka olib kelishi mumkin edi. Ayolini o'z vaqtida qadrlamoq ham erkakning bo'ynidagi farz. Buni esdan chiqarmang. Chiroyli sabrni albatta mukofoti bo'ladi. Qahramonlarimiz o'z orzulariga oxiri erishdilar. Ularning bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbati meva berdi. Sabrli bo'lmoq oiladagi mehr-muhabbat bo'ldi. Oila bardavom bo'ldi. Xulosa qilish esa o'zlaringizdan. Yaxshilik kunlarda ko'rishguncha omon bo'linglar.